Captiva 5 mashinasini beribdi. Tabriklaymiz sizni, muborak bo'lsin. Mami, como. Mami, como. Xorazm viloyati Yangiyo'l tumanidanman. Bitta bilet oluvdim. Eng oliy sovrinlardan biri Captiva 5 Jusum avtomobilini yutib oldim. Mana ko'rganingizdek, bizni kanaldan mashinalarni yutib olishyapti. Yana sovg'alarni qo'ydim. Toshkent shahridan tayyor ikki xonali remontli uy, ya'ni to'g'ri kirib yashab o'tiraverasiz. Undan tashqari, Cobaltlar, Nexia 3lar, Sparklar, jackpotlar bor. Hamma sovg'alar sizni kutyapti. Mana bu nomerga yozing qatnashish uchun: 7965 162 20 20 ga Telegramdan yozasiz. "Salom, karta raqam bering" deysiz, o'zi arzongina narxga, akalar, opalar, o'yin bilan uyli bo'lib ketishingiz mumkin. 555 rubl Rossiyada bo'lsangiz, Qozog'istonda bo'lsangiz 3800 tanga, O'zbekistonda bo'lsangiz esa 80 ming so'mning evaziga. Azizlar, mana bu nomerga yozing. Hamma joydan qatnashsangiz bo'ladi. Yevropa, Afrika, любой joydan. So'nggi 8 donagina joyi qolgan. Hammasini bitta o'zingiz bosib olsangiz ham bo'laveradi. Nomerga yozasiz, ulgurasiz. Omad!